polvonim, qani polvonim? Yaxshimi? Yaxshi. Bitta ko'rsat. Nega unaqa? Men zamonaviy tarbiya olgan qizman. Ha, kelinning ahvoli bu bo'lsa. Menga qarang. Chidasiz shu. Eriga itoat qilmaydigan ayol bilan qanday yashash mumkin? Kechirmingmi? Pishirib ye. Seni uchratgan kunimga ming la'nat. Bolamni davolasa bo'ladimi? Yashayman deb o'lib turganim yo'q. Yo'q. Kuyovda daray bom. Turqi qursin shuni.